2022 год, 5 февраля ребенок с диагнозом гидроцефалия, МРТ, МСКТ признаки атрофии больших полушарий головного мозга со симметричной внутренней гидроцефалией и диффузной лейкомаляцией, МСКТ признаки гипоплазии мозжечка, вариант дендровектора, МСКТ признаки внутричной гипертензии. Почти 95% у кого имеется гидроцефалия, начало заболевания соответствует лейкомаляциям. Узбекский гапрадиан бусек, 2022, 5 февраля, биморомес, демек, бройлик, возраст 1 месяц, гидроцефалия блян келиапты, что гидроцефалия 95% лейкомаляция блян бошлинады. Xulosalarimizni isboti sifatida, demak, ko'rsatamiz buni. Подтверждение данного заключения, давайте здесь мы можем увидеть. Вот, значит, можно посмотреть, какие здесь изменения. Толщина осталась местами 0,2-0,3 мм. Имеется гидроцефалия вариант дендровектора. Мозжечок полностью отсутствует. Сейчас измерим окружность головы. Боланы айланышны, миясын айланасыны көрамыз. Нечелегеді. Бошын айланасыны. Хаптасыге қанчы өсіяпты? Болез өзін оланды сізіма. Қанымы, қанчы өсіяпты хаптасыге? Ахырге 5 күн алдын, 49 болды. 49 болды. 44 болды. Аз нечі аш болы? Аз бір айлик. Бір айлик, е? Қачан білдіңіз бұны, ұшақ қалегіні? Hamlam to kunjoy o'tgan skrining aniqlab beradi. Skrining da bir deysiz. Operatsiya bilan olmishdi. Qachon tomografiya qildirdingiz? Bizda qildingiz, biz oldindan qildirganmiz. Yo'q, bu yerda qildim. Qashqadaryoda qarshida qildirdim. Bormi o'sha? Yo'q, olib kelmadim. Olib kelish kerak edi, solishtirardik, qanchalik o'zgarish bor edi. Bir oy ichida qancha yemirilib ketganini bilardik. Yo'q, bir oylab bo'lmadi. 15 kun bo'ldi. 15 kun ichida qancha yemirilganini bilardik. Endi shuni olib kelasiz, solishtiramiz. Bugungisi bilan o'shini solishtiramiz. Endi keyingi safarga olib kelasiz-ku bularni. Hozir bolangiz nima bezovta qilyapti? Uyqusi ekan. Uyqusi yo'q. Qanday dadasi? Keling dadasi. Dadasi yo'q. Qani onasi? Man ko'rib turing, qizingiz olmayotganini bu tomondan. Mana videorolikni. Nima? O'lchab olasiz, ushlab turing bunday qilib. Ne uşak durarsın, ayak düşmezsin. Şimdi su uşak durursanız oldu. Başka şey yok, polis deyip gitmez. O yazık dur gelince. Başını açın için. Demek hazır bir katta da kança görse yaptı, kança olurdu? 5 santimetre. 5 santimetre. Aç olamaz mı? Bir katta da 5 santimetre mi? 3 santimetre. Aya, nemege operasyon kıldırmadıyız. Kötan için diye babanın başı. Nemege operasyon kıldırmadıyız. Nechiydi? 49. Nimaga operatsiya qildirmadingiz? Salmon pastga tushur. Bo'l. 51,5. 51,5 52 ketyapti. Bir hafta oldun kaç yedin? 49. Hop, demek bemorni kuzatamiz, qanaqa o'zgarish bo'ladi. Nimaga operatsiya qildirmadingiz? Nimaga qildirmadingiz? Qo'rqdik. Hayotiga xavf tug'iladi-yu. Agar haftasiga o'sayotgan bo'lsa boshi, operatsiya qildirish kerak bo'ladi. Biz davolab beramiz. Kepsiler, agar natija olmasa, lekin operatsiya qildirishga majbur bo'lasizlar. Bo'laveradimi? Aman, aman, aman. Bo'laveradimi? Alloh shifosini bersin. Endi biz dorilar to'g'ri yoqsa, bolaga qabul qilsa, demak harakat qilamiz. Endi bugundan boshlaymiz. Mana kechqurun bo'lib qoldi. Xudo xolasa 1-2 kunda natija bo'lish kerak. Issiqdan kirib qolsa, ichi o'tib qolsa, yo'talib qolsa bu kuchayib qoladi. Shuning uchun imkon boricha sivasini kirgizmay yo'taltirmay turasizlar. Bo'ldimi? Boshqa tana a'zolarida ham muammolari bormi? Uni tekshiruvlarini hali chiqmadi shekilliga. Alloh shunga chiqqanmi? Boshqa tana a'zolarida. Bilmaymanmi? Yo'q, boshqa tana a'zolarida chiqmadi, faqat boshinikiga analizlari bor ekan. Analizlari.
Yo, yaxşı. Onu bu misə keyin canlıyımız ekan. Allah şifası.